Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan man Samuray va bugungi videoda biz Frezboy bilan birgalikda video olamiz. Короче, bolalar, Frezboy salomlashib qo'ysin. Yo bola, barchalarga salom, sizlar bilan man Frezboy va Behruz akam kanaliga xush kelibsizlar. Да, akalar, kichkintoy Frezboyni olib kelib qo'ydim. Bugungi videomiz juda ham zo'r va qiziqarli bo'ladi, chunki biz Frezboy bilan challenge qilamiz. Mana bunda obunachilar ham bor, bizlar bilan o'ynaydigan. Короче, bolalar, bizlar bugun challenge boshlamasimizdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Обязательно videoga like bosish shart va sizlar ham bizlar bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, albatta niklarni kommentariyga yozib qoldiringlar. Men har videoda 5 ta рандомный bolaga друзья tashlayman. Короче, boshladik challenge'imizni. Biz ham o'yinimizni hozir men o'yin davomida tushuntirib o'taman. Hozir bizda Frez bilan 80 Robuxdanmi shunda? O'tgan safargidek. Yana 80 Robuxdan. Короче, bolalar, o'tgan safar challenge olganmiz Frezboy bilan. Keyin u challenge'da ovozlari eshitilmay qolib, Frezboyda o'chirib tashlaganman, videosini qo'ymaganman. Endi bu safar 80 Robuxdan o'ynaymiz yana bitta. Да, mayli, mayli. 80 Robux yutqizgan odam tashib beradi, Endi to'g'rimi? O'tgan safar men yutqizib qo'ydim, bolalar, yutqizib qo'ydim. Shunga ham qo'ymadim desam ham bo'ladi. Yo'q. Ovoz eshitilmay qolgandi u safar. Да. Короче, boshlab oldik. Men 360 dollarlik olib kelyapman birini. Frezboy 500 dollar qilib, faqat kuchaytirib o'tiribdi shekilli bu. Да, levellarni oshirib. Man 800 dollar bo'ldi, maniki уже 800 dollar. Bunda nimalar kuchaytirsa bo'lar ekan hozir? Upgrade speed, tezlikni, ha, tezlikni kuchaytirsa bo'lar ekan bunda. 10 tezlik, Да, 12 yozgan ming. plyusda mana yerdan. Reklamasi ham ko'p ekan, buni Robux so'rar ekan. Ketay yo'qoldi. Vo, ketdi endi. Buni bolalar, mana shu yerda turib olishga devorlar qisib qolishi mumkin bizlarni. Ana mana Frez ko'p urmoqchiman. Ye, hozir, Ana ana hozir qisib qo'yadi. O'zi bu kichkina-da Frez, buni qaranglar. Devorga qisilib ham qolmaydi bu. Gavdasini qaranglar. Tez bitta вообще tez yurar ekan lekin. Tez yurishga, tez, вообще tez. O, bu yerdan o'tilarmikan bu? Давай, narigisiga harakat qilaman. Aka, men pushtiga keldim. Pushti вообще qiyin. Farqi Bu nima? Yordi. Arzon bular. Ye, bir Oppa. kunlikda olib oldi. Man senga. Delfin. E. Urardim bolalar Frez. Man qisib qoladi hozir. Ey, man ham o'ldim. Sen ham qisding? Да, man ham o'ldim. Voy, o'sishi kerak edi. Menga ham mingtaligini olib ketib qoldi. O'sishi kerak edi bolalar bizga. Mingtaligini olib ketib qoldi. Hozir o'shani olib kelaman baribir ham. Ha, давай, давай, ketdi. Men tezlikni ancha oshirdim lekin. Да, tezligingiz necha o'zi? 21 ni qaranglar, bolalar. Frez. Manda 47 to'k ketdi, aka, tezligim. Maniki ham 47. O, delfinda ololmaysiz lekin. Mana hozir Ketdi. o'tib ketaman, mana yoraman. Qarang. Ketdi, ketdi, ketdi. Ming. O! Так, delfin. Mingtaligini topdim, 1,5 mingtaligini topdim. Mana topdim. Aha. Давай, bo'ldi, yetamiz, o'sha keldik man bazaga. 0 sekund paytida ushlab qolgan ekan, mana 0 sekund ushlab qolibman. 0 sekund. Manda 7 sekund bor edi hali. 0 sekund ushlab qolibman. O'zi ham 0 Bos 0. bo'lib ketardim. Hamma pulga endi uni kuchaytiramiz, давай. Oy, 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 5000 ta beryapti sekundiga, 5000. Oppa, keldi. Cho'tki bo'ldi, 5000. Qana Frez qanaqa olib keldi? U 1000. Bombini Maniki topding, ko'proq. tanasiz. Maniki ko'proq undan. Oho, beri beri dik. 5000 beryapti. Lekin ikkalasi ham epic ekan. Kim birinchi, lekin Darni brainrot olish o'ynaysizmi, aka? Lekin birinchi o'zim olib qo'yaman, lekin Darni brainrot. Manga farqi, hozir yoraman, qara. Rebirth qilsa puli 0 bo'lib qolar. Yo'q, ey. 0 bo'lib qoldi. Biladi, sekin yurishini qaranglar buni. Hozir to'xtaylik, yana kuchaytiramiz. Давай, tezlik kuchaytiramiz. Bu Robux surur ekan. Короче, ana uni kuchaytiramiz yana bitta. Bo'ldi, manimcha yetadi shu. 50 bo'ldi tezlik. Qolganiga bularni kuchaytirib yuboramiz. 153 ming bor, 106. Keyingi tezlik qanchada shunda hozir? 408 ming yig'ish kerak ekan. Eh, 408 ming. Hozir yig'ib 408 ming pul sizga eh aka, men yig'ib qo'ydim-ku o'zi. Bo'ldi, men yig'dim уже. Hozir speed qancha bo'ldi senda? Speed manda hozir aytaman. Manda 80 bo'ldi. Manda 60. Manda 80. Yetti olamiz. Ay, billa uchiga kelib qoldim, ulgurmay qoldim. 300 ming pul bo'lsa, yana bitta boyagi joyga borib, bitta нормальный brainrot olib kelsam. Да, men ketdim, короче. Devorlar tez qisilib qo'yarkan uzoq. Siz manikidan 400 dollar qimmatroq brainrot topibsiz-da, shu plyusga ishlab. Ha, mingtalik topib oldim. Yaxshi. Bananita, dolfinita. Tezroq borish kerak buni zonaga. Siz o'zi mingtada qaytyapsiz-da ba'ziga, man lekin. Ha, nima? Hozir o'lib qolsang nima bilasan? Vaqt yetkazasan-ku. Ya. Men страховка olib qo'yibman hozir. Xuddi sizdaqa brainrot oldim mana. Beri beri dekus bekus. Mingtalikmi? Yo, 1,5 ming, 1444. Men shuni yaqindan olib keldim-da, yaqindan topib oldim. Uzoqdan. Да, shunaqa brainrotchilar yaqindan ham chiqib qolar ekan. Uy, bu sekundiga qancha berayotganini ko'rsang jinni bo'lib qoladi. Bular sotsa bo'larmikan? Sotsa, sotaveraman, kerak emaslardi. Obunachilar kirib o'ynab yotibdi, bola, sizlar ham o'ynamoqchi bo'lsanglar, обязательно videoga like bosib, kommentariyga niklar yozib qo'yinglar, bola. Qanday? Yaxshi, pulimiz ko'p, pulim ko'p, pulim ko'p, pulim ko'p. Ey, sochaman odamda pulim ko'p. Bola, lekin kommentariyaga nik yozishdan oldin tekshiringlar, kanalga obuna bo'lganmisizlar, like Obuna bosgan. bo'lmaganlarni qo'shmaymiz o'yinga. Obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak, обязательно. Like ham bosgan bo'lishinglar kerak. Ikkalasini ham tekshiramiz, bizada ko'rinib turadi, bolalar. Ha, tekshirish mumkin, bola. bo'ldi. Imanda 1000 taligini topib oldim yana. Yaxshi, juda ham yaqindan topib olyapman 1000 taliklarni. Yo'q, siz вообще omadingiz kelyapti-ku, a? Ama Sekundiga keraklardi. qancha topasizda? 45 Ha? ming. 10 000, 10 000. Ey, basizga ketdimi? Qanaqa 10 000? Manda rostdan ham 10 000 topyapti. Yaxshi. 10 000 topursin unda дальше. Ha. Давай, bo'ldi. Yorib tashlaymiz biz hozir. Hamma pulga kuchaytirib reverse qilishimiz kerak. Buni kuchaytiramiz. Ya'ni ozgincha kuchaytirish. Buni olib, buni kuchaytiramiz. Yaxshi. Ye, man reverse qilish esimdan chiqib qoldi. Reverse Bolalar qildim, rep. Reverse qildim. Endi уже uchinchi reversim bu. Hamma pullarni yig'amiz, bolalar, tez tez ko'ra. Keyin yana reversimizga 60 kerak ekan. Pulni 3x qilib ber. E, na urmay. Magazinga kelayotgan. O, уже 60 tezlik. Нормальный, нормальный. 68. Давай, давай, давай. Yaxshi, 71 bo'ldi. Bizda reversimizga ham yetadi endi bemalol. Qani bir uzoqroqqa borib нормальный roq birini topib kelmasak, чё-то. Hozir biz yetkazib qo'yishimiz Ha, bir kerak. sekundiga 10 ming dollarlik topayotganini olib keling. Ha, sekundiga 100 ming. Unaqasidan man olib bo'ldimda, unaqasidan olib bo'ldimda man. Qanaqasidan? O'sha sekundiga 10 ming topadi. E, qayerdan unaqa? Ha, Qayerdan unaqa? bilasiz. Bolalar чё-то asabiylashib boshladi. Siz reverse qilayotgan vaqtingiz man уже 10 minglikni olib kelib, basib Bola, o'tiruvdim. yurib qoldim bilan. Yanchib tashladik bu. Yana free reward berar ekan, Kommentaga qo'shilsa. Qani? Mana shu yerda omad. Ha, o'tgan safar man videoyimda tekinga 8 ham olib olgansiz, o'shanaqa qilib. Ha, bu Ey, man xuy 800 dollar berar ekan sekundiga. Да, lekin o'sha 8 ham вообще qimmat beradi. Uy, uy, bo'ldi, qancha bo'lib ketdi bu? Kapuchino assasinoni aytyapsizmi? Ha, kapuchino assassini turibdi ekan, ana shu tekinga berar ekan buni ham. Давай, bolalar, reverse qilvorsammikin yoki yo'qmi? Yo'q, bola, tezlikni kuchaytirishim kerak ko'proq. 10 ta tezlik qo'shishim uchun menga Necha, qancha 47 kerak? million pul kerak. 7 million? 47 million. 7 Voy. million bo'lsa zo'r bo'lardi. Voy, voy, бля, qanaqasiga qancha bo'lib ketgan? 100 bo'lib ketgan deydi. Yo'q, 84 tezlikdaman. 84? Да. Men unda 92 dan. Behruz aka, menga aytasiz-ku, man obunachilarim zo'r zo'r deysiz-ku. Ha, obunachilar Ha, zo'rman. Mana shu videoyingizda 500 ta like yig'ib beriladimi yo'qmi? Obunachilar nima debdi u? 1000 ta yig'ib bera oladi, 1000 ta. 1000 taga lekin ishonmayman. 500 taga ham ishonmayman, lekin 1000 ta вообще aka. Bolalar, 1000 ta yig'a olmaysizlarmi, bolalar? 1000 ta, atigi 1000 ta. Ya. Ye, Ya. yanchib qo'ydi yana. Yig'a oladi, 1000 ta nima yig'a olmaydi? 1000 ta nima bo'pti? Nima u 1000 ta, bolalar? Mayli, ko'ramiz shu videodan keyin. Gaplashinglar, bolalar, tez bilan. 1000 ta nima u? O, oldimda kimni ko'ryapman? Siz ancha tez yuryapsiz lekin qandaydir. Bizniki tezlik вообще kattada. Hozir mana bu yerda maksimum tezroq o'tib olishimiz kerak. Mana shular qiyindi, judayam. Ulgurmay, O, ulgurmayman. ulgurmaysiz, aka, o'ldingiz. Yo'q, ulgurdim. Ha, yo'q. Epladim. Oy, Bu yerda yo'q. qanaqalari bor? Bu yerda мусор ekan bular. Мусор lari chiqsin. Так, 128. Voy, bular qanaqasi topib oldim, bilasizlarmi? Bola, biznesdan topib oldim. Olding buni. 1 ming. Och. Kelavering aka, yo'lda uraveraman o'zim. Kelavering. Menga farqi yo'q, yoraman hozir. Iye, orqasidan desa o'lmas ekan, yaxshi, man orqasiga deb qo'ydim. Biznesda oldim, eplab olib borsam bo'ldi ish qilib. Qancha topadi sekundiga? Lekin 1000 ta, 3000 ta. 3000 ta. Uy, uy, блядь, sal qoldi. Voy, блядь, eplaganim qaranglar, bo'ldi, sal qoldi. Voy, блядь. Pulli man kelishimga ochilib beryapti zonalar. Bo'ldi, yordim man. Olib keldim, olib keldim. Ha? Voy, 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 olib keldim. Tushunarli. Yaxshi. Uzoq, shuncha uzoqqa borib keldim. Sani kim ekan? 9000 topyapti sekundiga. Qara, qara, to'xta, to'xta, to'xta. Kuzat Oktopusing. buni. Kuzat buni, kuzat. Yo'q. Ye? 1,5 million bo'lib ketdi. 1,5 million bo'lib ketdi-ku bu. Yordimmi, bolalar? Yomon qilib tashladimi? O'sha pushtidan o'tib ketganingiz vaqtingiz bo'ldi. Ha, yordimi, yoraman. Bizdan olmasa like bosganiga bo'ldi ya. 79 millionim bor. Yana bitta speed kuchaytirishim kerak o'zi. Давай, bolalar, reverse'ni ham kuchaytirish kerak так. Reverse'ni ham kuchaytirib olaylik. 70 70 ta ekan bu safar. Obunachilar сообщение yozib tashlayapti menga. Nima debdi? Aka debdi. Nima? Olib qo'ying друзья ni, samuray. 10 million. 10 million. Reverse yetdimi? Reverse'imizga yetar ekan. Yana bitta reverse qilamiz. Reverse qilsak mana pullar yo'q bo'lib ketadi, manimcha. И bular ham nol bo'lib qolar ekan, reverse. Bitta obunachilaringiz sizdan brainrot so'rar ekan aka, manikilar manga berishadi nabor. Ye, bir ret olish mumkin emas-ku. Ey, manga bermadi, lekin o'zimni videolarimda beradi-da. Yo'q, bir ret olish mumkin emas, g'irromchilikka. Ye, ana, ana. Shu magazinga kelayotgan paytim mana. Bitta dolfinitlaringiz yomon kuchayib ketibdi lekin. Reverse. Всё, boyagi shu joydan men ham o'taman. Siz qildingiz. Bola, buning uchun obunachilaringiz like bosish kerak, obunachilar. O'zi mani obunachilarim ham ko'ryapti. Bilmaysizda, bolalar, kommentariyaga Frezboy silla deb yozib qoldiringlar. E, ana bolalar nima deyapti? Hech nima deb yozmaylik. Samuray silla deb yozaman. O, ketdi, katta pushti joydan yugurib. Go, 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 go. Ay, bolalar, rebirthimiz qancha? O, yo'q, o'ldim. O'lmadim. Yo'q, o'lmadim. O'lding-ku, aldama. Yo'q, o'lmadim. Так, нормальный brainrot topishim kerak. Aha, yaxshi. Aytadi, rebirth samkan bolalar. Yo'q, bo'pti, rebirth qilmayman, bu safar tezlik. Yo'q. O'ldingmi? O'ldingmi? Да. Да. O'tolmaydi, ertan o'tolmaydi. Oy, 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 bola, tezlik qancha bo'lib ketdi? Borishda o'tib, qaytishda chichib yubordi-da bor. Bola, вообще tezlik kuchayib ketdi. Yana bitta bir topib kelsam bo'ldi, короче, videoni tugatamiz. Ye. Man boyagi bir yaratgan olib kelay hozir, yo'lda turgandida o'sha. Bir Uy, sekund. qoch, qoch, man urma. Nima urmoqchisan? Yo'q, man bir yaratgan olib qo'ymay. Ha, tezligimni qara, tezligimni. Вообще tez yuraman. Ancha kuchli. Давай, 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 давай. Voy, блядь, qanaqasidan topib olganimni ko'rsang, хуеть qilasan. O'lmadingizmi? Uy, блядь, pizdesidan topib olganman, Morka. Pizdesidan topib oldim, Morka, bolalar, pizdesidan. Qancha bu sekundiga, bolalar. Mana shu olib kelsam bo'ldi, men yetdim hisoblanaman. Man nima? Qo'yganman sen. 80 Robux challenge'da, bolalar, tekinga 80 Robux жалко bo'lma. Yomon emas 80 Robux ham. Qani siz? Olib kelyapman mana. Ye, urmaman. Good. Ye, uryapti. Ye, qanday o'tib ketdingiz? Olib keldim-ku o'sha man. Bla. Oy, oy, oy. 8000 sekundiga. Хорош, хорош. Buni Lekin bu kuchaytirsam bor-ku. bu легендарный. Bu ham легендарный ekan. Qancha yuryapti sekundiga buni qara. O'yinda секретный olib kelgan yetardi aka, ishim yo'q mani. Bo'ldi, men yetdim. Короче, bolalar, men yetdim. Tezlikni yengib. Bu yoqgacha qani hisoblaymiz endi, zo'rlar. Ye. To'xta, yana 5 minut o'ynaylik. E, yo'q, bo'ldi. Ha, yana 5 minut 80 o'ynaylik. Robux maniki bo'ldi, yoraman bu yoqqa. Bo'ldi, короче, ana Ferezboydan 1,5 million, 1 600 000, bular hisoblab o'tirmaymiz, 2 million bor deb hisoblaymiz. Man bitta minutimiz 15 million. E, 31 million bo'lib ketdi. Bo'ldi, bolalar, короче, bugungi challengeimizda man yutdi va 80 Robux qachon tashlanadi? 80 Robux. E, Robux bilmadim endi. Ha, jo'rang keldi, jo'rang. Ha, jo'rang keldi. Skelet ko'tarib oldi. Короче, bolalar, bugungi challengeimizda man yutdim. Frezboy esa bizlarga 80 Robux tashlab beradi. Короче, bolalar, keyingi ko'rishguncha xayr. Frezboy, xayrlashib qo'yamiz. Hammalarga xayr, bolalar. Shu joygacha kim ko'rgan bo'lsa, kommentariyaga "Men ko'rdim" deb yozib ketsanglar, друзья lar olishimizga shansinglar ko'payadi. Mayli, bolalar, barchalarga xayr. Xayr bo'ldi.